Jahlim chiqsa yomonda, ko'rasiz, уже o'zingiz keldingiz. Keyin, короче, qarang, man kurs ochganmanda. Nimani reklamasi? Kursim sal серьезный roq kurs, aka. O, odamlar keladida unga, chosma o. Kursim raqsda. Арабский raqs. U o'ynaydi, tushunyapsizmi? Hop. Siz yonida turib reklama qilib berishingiz kerak. Bo'ldi. Siz o'ynaysizmi? Прикол qilyapsizlarmi? Yo'q. Прикол qilyapmiz. Voy. Ha. Yomon deydi lekin. Jahli chiqyapti-da buni. Bitta jahlini ko'rsat. Ko'rasizmi, aka? Diskotekada qizlar ham bunaqa o'ynamaydi, aka. Voy, aka, bo'ldi, bo'ldi, qol. Birinchi qilgan trukingni ko'rsat. Siz mana shunaqa qilib turasiz, bu yoqdan u bu yoqdan qilib turadi. Lekin menga unaqa to'g'ri kelmaydi ozgina. Ya sizlar jinni pinniroq emasmisizlar? Qarang, ko'zimni tagidagi tomirlarni ko'ryapsizmi? Hop. Jahlim chiqsa yomonda, ko'rasiz, уже o'zingiz keldingiz. Zo'r, lekin to'g'richining bizga to'g'ri kelmaydi ozgina. Iltimos, hurmatingizni biling ozgina. Oo, asabimni o'ynamang. Aka, ishonaman, mazangizni qochirib tashlayman mana shu yerda. Серьезно aytaman. Rostdan uraman-da, aka, ishoning. Reklama qilib bering. Voy, mazangni qochiraman hozir. Ishongin, серьезно aytaman. Rostdan, lekin oshirib yuborasiz, rostdan aytaman. Tayyormi, ko'tiga oyog'ingni qolasan. Nima pichir-pichir qilyapsizlar, bolalar? Og'ziga ham tiq. Mana telefonim, nima qilish kerak? При чем bu yerda shular? Saman bio. Ha, nima deyapti? Chiroyli qarang. Voy. Man Man 1 sekundda chiqarib berdi, ko'ryapsizmi? Yana bundacha effektlari bor-da. Hop. 8D konsept. Hop, o'zi mana bundoq gaplashaylik. Iltimos, mana bitta ko'rgan odam g'alati o'ylaydi. Sloyd variantini bitta eshitib ko'ring. Yana bunda bor. Instagram, TikTok, Facebook bormi? Hop. O'shanda любой videongizni MP3 emas skachat qilsangiz bo'ladi. Eng muhimi, без подписка. Buni nomi Sovet Insta bot.